Ishonch turar joy kompleksidan xonadon xarid qilishingiz uchun to'rtta asosiy sabab. Birinchi sabab: avtomobilingiz uchun kuzatuv kameralari bilan jihozlangan ulkan парковка. Ikkinchi sabab: farzandlaringiz uchun eng zamonaviy attraksionlar bilan jihozlangan hamda avtomobillardan xoli bo'lgan bolalar maydonchasi. Uchinchi sabab: yoshi ulug' ota-onangiz uchun yorug', shinam dahliz hamda bir emas, ikkita lift. To'rtinchi sabab: aziz ayolingiz uchun to'liq pardozlangan va birlamchi jihozlarga ega xonalar, eng muhimi esa barcha qulayliklarga ega bo'lgan oshxona. Xonadonlarimizni atigi 15% boshlang'ich to'lov bilan ipoteka krediti hamda subsidiya asosida xarid qilib, 15 daqiqa ichida ko'chib o'tib yashashingiz mumkin. Eng muhimi, oila a'zolaringiz hamda siz uchun barcha qulayliklar allaqachon yaratilgan. Batafsil ma'lumot olish uchun ekraningizda ko'rinib turgan telefon raqamlariga murojaat qiling yoki bo'lmasa sotuv ofislarimizga tashrif buyuring. Yangi hayot uylari yashash emas, yashnash uchun yaratilgan.